Ketmoncha! Jo'shurni ko'rganlar bizga tanish ekan deb o'ylaydi. Voy, xotinimiz-ku, jon. Jon demay, xuddi Lamborghiniga Damas gap o'tayotgan deb bo'lyapti. Qizlar, men bu xolachani tanimayman. Wow, mana musichani. Sizga cho'milganman nima bola? Endi mana mala to'xta qarasin. Hech bo'lmasa betingni jug'amisan. Sohar 5 ta turib, 2 gektar paxta cho'p kelyapti. Shu o'zimga qarash esimdan chiqib qopti-da. Sen o'zingga qarashing shart emas, shunda ham hamma senga qaraydi. Bu ketman kim ekan deb. Ya, jon. Buni jon degan so'zida ham mo'ylov bor, Jo'ra o'yinchini zo'rroq kelganman. Ketdi o'ynaymiz. Jo'ra, men xotinim bilan kelganman, ko'rsa janjal qilib qolmasin. Yo'q, xotining yarim soatdan beri o'yinchilar o'ynab yotibdi. Copia, copia, copia aí da gente, copia. Qiltiriqchan. Abetga shakar choy bilan ichamiz-da. Onangning o'zi to'yga borib dasturxon tozalaydigan odam jaqtirmaydim. Aylanib o'rgilib peshonamga bitdi bu ketman. Kechirasiz, tanishingizmi? O'lager birinchi marta ko'rib turibsiz. Akani yangachaga qarang. Kelinni oldining soat chimchigacha yopishtirib ketyapti. Ber bu yoqqa. Onangda tushunmadim. Nimani tushunmaysan? Ketmoncham! Qiltiriqchanmi? Yerimga chertga teginganmi? Buldozerdek tekislayman. Ajabo, bir ko'rishda muhabbat deganlari balkim shudir. Yo'lama! Ay, uzr qiltiriqchan. Ha, onasi mensin xotin qilganishing yaxshi, shu ketmanliging chataqda. Ey, ketman. Ah, ko'zim.